Bu o'g'il bolaning achchiq kelib, beshida o't chaqnab, ko'z oldidagi yer portlab, qarshi-qarshi bo'lib ketdi. Bu haddidan oshgan ikkinchi tog'asi qo'rquvdan itizg'i do'milab yiqilib tushdi. Shuning bilan bir vaqtda osmon chaqmoq chiqib, guldirab, turuqsiz yomg'ir yog'ishga boshladi. Tixmi g'alati shuki, bu yomg'ir faqat o'g'il bolaning itizg'i yaqin bo'lib, boshqalarning itizida yomg'ir yoqmadi. Bu ish ko'pchilikni gangiritib qo'ydi. Buningdan burun uning ikkinchi tog'asi bir to'p odam boshlab itizliqqa kelib, opasini barliq tirilg'u yerlarini o'zining nomiga o'tkazib berishga qistadi. Onasi bu tangsiz kelishimni ko'rib, ochiqda kelishimni yirtib, tog'asining yuziga otdi. O'ylamagan yerdan onasining bu qilmishi ikkinchi tog'asining g'azabini qo'zg'ab, opasini bir shapaloq soldi. Kichik bola opasining boshqalar tarafidan bo'zaq qilinganligini ko'rib, achchiq kelib, beshida o't chaqnab, osmonda chaqmoq chiqib, yer jahonni zilzilaga soldi. Ikkinchi tog'a va cho'moqchilar qo'rqib ketdi. O'g'il bolaning bunday aloyidliklarga ega bo'lishining sababi u Ajdaho shoyining avlodi edi. Filmning to'liq qismini Ko'z saloniga 90 raqamini yo'llab bering. Voy, chatoq bo'pti. Bu ziroatlar qurib ketay deb qopti emasmi? Chunmingtim, siz bu yana darhol daviga berib eting. Siz ahmoqni ayirmay, Jannat oqsoqol bo'g'ingiz nemisi? Haddimizni oshma. Yüz kılır resma. Cemat oqsoqolni tillag'idek bo'ldingmi ataqi? Qoidaligini bilamsan yo'q. Onamni urushga petindingmi? Tabo. Biz ularni tangilamaymiz. Tag'a, sizdan o'tinib qolay. Tabomi jon Jamatonlarning pushti. Uning bir hayot yo'ldagan bo'lsangiz, men o'lib kelsam mayli. Biroq Tabo, dehi kichik. Onunla içiniz ağrısın. Yüzü kılır resma. Endi yamanlığını bildin mi? Bayağı Bekkadan geçti kılıvatmamtım. Ana! Tabo! Boludu. Yaşığın bolsa boptu. Ama bu yanı bana bersen. Ondan öyümüzge berip meni kütsen. Filmning to'liq qismini Ko'z saloniga 90 raqamini yo'llab bering. Yağmur yağdı. Ahir yağmur yağdı. Ben yaxshi bo'ldi. Yağmur yağdı. Siratirim quruq qolmaydigan bo'ldi. O'g'lim ochliqdan o'lib qolmaydigan bo'ldi. Qanday qish? Yağmurchining oilasining etizig'ini yig'ib atadi-ku. Mening ziroatlarimni usab ketgan edi. Ajdaho shohi etizligimga ozroq yağmur yog'dirib menimcha Ajdaho shohi tulxotin yetim o'g'lining bo'za qilishiga chidab turolmay, ularga yordam qilgan-ku. Aslida odam bu jahonda askalik qilsa jazosini tortadi ekan emasmi? Tez mangayli. Hey, bu bo'ldi ekan. Bo'ldi ekan. Hey, Janglaverning cho'moqli qaytib ketdi. Oğlum, Cihan Yaponiyadan qaytib ketdi. Cihan. Dada. Bundan keyin meni Jangyan deb chaqirma. Meni ismim Jangbin Jiyan. Ha? Oğlum, Jangbin Jiyan? Undaqda yana ailemizning odam bo'lamsan. Ota-bola ikkimizning familiyasi o'xshamay qoldi-ku. Dada, sen mening familiyamni qo'llansang bo'ladi. Men Yaponiyada o'qidim. Chet eldan bilimlarni o'rgandim. Jangbin Tawey? Undaqda ajdodlarimizda itirib qolsa yo'q. Voy. Dada, men bu qatim cho'ng bir ishni bajargani keldi. Men Yaponiyada meteorologiya ilmini o'rgandim. Jangju rayonida uda 3 yil qurg'oqchilik bo'ldi emasmi? Bu qatim men meteorologiya ilmini qo'llanib, fuqarolar uchun yomg'ir yog'dirdim. Yaxshi. Rayon boshlig'i bilan rayonimizga bashar ardoflar bu yerga kelib murosimga qatnashdi. O'g'limdagi yaramliqqa. Ayni o'g'lim yaramliq so'qdi. Yomg'ir yog'diramsan? Men qo'shilmasam, yomg'irni qanday yog'dirsan kim qil? Rayon boshlig'i. Jinbashmada keldingizmi? Bu jo'yan bek yaramliqqa. O'ylamagan yerdan rayon boshlig'ini taklif qilib aklanib demasmi? Qaraganda Janglaverning o'g'li haqiqatan qaltiskan. Bundan keyin uni tishiga tegib qo'ymayli. Chenmingting Janglav o'rmon tishiga tegib qo'ydi. Endi jafoda qoladigan bo'ldi. Janju rayonida uda 3 yil qurg'oqchilik bo'lib, fuqarolar taskunga qoldi. Siz o'qish bitirib qaytib kelib, fuqarolar uchun yomg'ir yog'diradigan bo'ldingiz. Siz Janju rayonidagi fuqarolarning shafqatchisi. Agar bu qatim yomg'ir yog'dirishingiz utuqliq bo'lsa, fuqarolarning qalbidagi Ajdaho shohiga aylanasiz. O Ajdaho shohi bo'lsa, menning bo'lib. Bundan keyin qanday ishingiz bo'lsa, menga topshiring. Bir ish bor edi. Bu yüz kıl resva kalla oğlunu başlap verip taziyaxonini parakanda qildi. Menimcha bu ikkisi Ajdaho shohining g'azabini keltirib qo'yishqa Jangju rayonida ig'ir qurg'oqchilik yuz berdi. Rayon boshlig'i ularni tutaydi.
Bu tulxutun yetim o'g'li qandoqsiga Ayda Shohning g'azabini keltirib qo'ysin. Bu janoyir imtiyozidan foydalanib shaxsiy uchini olmoqchi. Ha, Janjo rayonidagi fuqarolar uchun ulardan kechmay bo'lmadi. Avval ularni qamab qo'yinglar. Yomg'ir yog'dirish to'liq bo'lgandan keyin qanday qilmoqchi bo'lsalar shunday qilinglar. Canavar, u hayvon, vijdonsiz. Men vijdonsiz bo'lsam nima qila olayding? O'g'limning qo'lida ish keladi. U yomg'ir yog'dira oladi. Sizning o'g'lingchi? U faqat manqisni oqqiza oladi. Bo'ldi, vaqtni chin tutib rasmiy ishni bajaraylik. Men burunlar meteorologiya ilmi orqali mush vaqtda yomg'ir yog'dirganligini to'g'ri hisoblab chiqdim. Shunga ularni tomosha qilishga chaqirib keldim. Voynadan hamoqatlar. Meni rostla yomg'ir yog'diradi deb qilishgan o'xshamamsan. Yomg'ir yoqqanda ular meni beshig'ilib ko'tirdi texi. Az qoldi. Yomg'ir yog'ishga az qoldi. Men hozirdan boshlab ma'atni ishga solaman. Yarım soat ichida chiqib yomg'ir yog'di. Ha? Agar siz yomg'ir yog'dira olsangiz, sizga bir dacha, 3 mashina, 10 ming kumushdan gibi beraman. Men sizni hokimlikqa tayinlayman. Rahmat rayon boshlig'i. Rahmat sizga jinboshmidi. Beyib ketdik. Bizning oilamiz beyib ketdi. Davi, siz o'g'lingizni yaxshi tarbiyalabsiz. Hey, Jiyuan, Janjashun kentimiz ajdodlarimizga shuhrat keltirishni sizga topshirdik. Tez bo'lmamsan. Men yomg'ir yog'ishni ko'rishga bak taqozo bo'lib ketyapman. O yetim o'g'loqqa qarab tur. Filmning to'liq qismini ko'z saloniga 90 raqamini yo'llab turing. Rostla yarım soat ichida yomg'ir yog'di ekan. Men qasddan yomg'ir yog'dirmayman qanday? Filmning to'liq qismini ko'z saloniga 90 raqamini yo'llab turing. Tamam. Saltirib rostla yomg'ir yog'sa tez qochib ketgin. Qancharoq qochib ketsang shuncha yaxshi. Ana, xotirjam bo'ling. Men ma'qul bo'lmasam yomg'ir yog'maydi. Mana bu sen bekçon qilgan hayvon. Qara uning davatga yo'g'on gapiga. Men ma'qul bo'lmasam yomg'ir yog'maydi davatni tehi. Tvi! Sen o'zingni ejderha shoy deb chaqlab qoldingmi? Ha? Bu hayvon. Seni o'lgan kapti. Chunmingting, bolangizni obdan boshquring. Bugun qanday murosim bo'layotganligini ko'midingizmi? Rayon boshlig'i bilan shuncha ko'p aziz mehmonlar bu yerda tursa, nima deb g'alaba qilasizlar? Qanday bir nimani tug'dingiz siz, ha? Siz Davining bolasini qandoqligiga qarab beqma. Jiyuan Yaponiyada o'qib, Qo'risqiga liq bilimni qachilab qaytib keldi. Sen darhol kichik otangga tizimlab, uningga bosh urib, apu so'ra. Bu dunyoda meni bosh urdirishga salohiyati to'shadiganlar yo'q. Tunigan do'shuntak eg'iz yechib gap qilsa, cho'ng bo'lsa yaramli odam bo'ldi debdi mataxi. Yanali kalvaning o'zi ekan-ku. O'g'lim kalva emas. Sen gap qila olsang odam bo'laman deb qoldingmi? Bo'ldi, tinishinglar. Bunda qalqiliq paytda g'alaba qilishmanglar. Filmning to'liq qismini ko'z saloniga 90 raqamini yo'llab turing. Payti keldi. Ejderha shoyi yomg'ir yog'di. Meni buyruqimsiz yomg'ir yog'dirishga ketilgan kim?